Mana kuni kecha Allohning sinovi ekan. Nafaqat o'zimiz yurtimizda, balki qolaversa qo'shni davlatlarda ham elektr uzilishi bo'ldi. Endi hammamiz xabarimiz bor. Xo'p, elektr energiyasi kechagi holat. Men kecha Toshkentda edim, svet o'chgan paytda. Shu 5 soatcha hatto mashinamizga yoqilg'i ham topolmasdan qiynaldik, sabab o'sha svet bo'lsa keyin quyib berishar ekan. O'sha joyda endi internetda ancha kimdirlar bir kulgili nimalardir chiqargandek bo'ldi. Har xil gap-so'zlar, telefonlarda gaplashdik bilan. Men xafa bo'lganim nimaga desiz? Kechagi mana holatdan foydalanib ba'zi bir hamyurtlarimiz, tijorat bilan shug'ullanadigan tijoratchi do'stlarimiz men o'yladimda, nohotki shu do'stlarimiz, o'zimizni vatandoshlar, o'zimizni musulmonlar qandoqki o'zini xalqiga bir ozgina xafachilik kelib tursa-yu, qiyinchilik kelib tursa-yu, undan tirikchilik ma'noda foydalanmasa, ya'niki nima? Qarang, bir dona shamni kecha 8 mingdan oldik deyapti. Kichkina qanaqadir fanar bor ekan, o'zi 4 ming so'm, 4,5 ming so'm sotiladigan narsani 15 ming so'm oldik deyapti. Yana qanaqadir narxlarda oshishida bu azizlar, bu na odamgarchilikka, na musulmonchilikka, umuman hech nimaga to'g'ri kelmaydigan narsada, chunki Payg'ambarimiz alayhissalom musulmon inson mehribon bo'ladi, rahmdil bo'ladi. Faqat o'zini bas, boshqa musulmonlarni o'ylaydi deb Rasululloh alayhissalom bizga nasihat qilib tursalar, Alloh taolo Qur'onda sizlar aka-ukasizlar deb tursa, ya'ni bu na Robbimizning nasihatiga, na Payg'ambarimiz alayhissalom nasihatlariga, na odamgarchilikka hech nimaga to'g'ri kelmaydigan narsada. Mana shunday tijorat bilan shug'ullanadiganlar umuman nima sohada bo'lsa, mana Ramazon oyida kimdirlar oziq-ovqatini qimmat qilib oladi sun'iy ravishda. O'zi umuman qimmat bo'lsa ekan, u boshqa masala. Mana kechagi kungi o'sha ozgina 5 soatmi, 7 soatmi elektr manbayini uzilib qolishligida xuddi shu narsani sotadigan insonlarni endi uzr qo'pol bo'lsa-da, asl basharasi ochilib qoldi-da. Bularni xuddiki bir shu sohada xalqiga qiyinchilik kelsa, bular xursand bo'lar ekan deb bildim. Ya'ni o'sha narsasini sotilishi, narsasini qimmat qilib sotilishligi. Men bugun bir do'konga kirsam, do'konimizda fanar sotilib ketdi hammasi deyishdi. Darrov so'ragan savolim shu bo'ldiki, narxini oshirdilar emas, desam, yo'q, o'sha o'zining narxida sotdi dedi. Ichimda aytdim-da endi. Alloh sizlarga barakot bersin. Mana musulmon, mana vatandosh, mana mu'min, mana inson. Ya'ni o'zini hamyurtlari, o'zini dindoshlaridan qiyinchilik paytida foydalanmayapti-da. Ya'ni bu umuman tijorat odobiga ham to'g'ri kelmaydi, chunki payg'ambarimiz alayhissalomda hadis muboraklarini aytdim-ku. Rasululloh alayhissalom aytdilarki, musulmon insonlar rahmdil bo'lish kerak. Musulmon insonlar xuddiki bir jasadga o'xshaydi. Ya'ni biriga jasadga o'xshatilishining sababi, jasadda bir a'zoga bir og'riq keladigan bo'lsa, kasal bo'ladigan bo'lsa, qolgan hamma a'zo hamdardlik bildiradi. Bil aks, yil 12 oy sizlardan biz foydalanyapmiz, mana shuncha payt, mana qanchadir vaqt shunga muhtoj bo'lib qolsinlar deb kerak bo'lsa, o'sha qo'yadigan 15-20-30% foydasini olib tashab turib, o'sha kelgan narxida sotishdi undiga, balki 1000 so'mli sham 8 ming so'm bo'lsa, bilasin, bu degani 1000 so'mga 1000 so'm qo'ysa 100 barobar qo'ygan bo'ladi. Bu degani 700 barobar foyda qo'yib sotyapti deganida bu. 1000 so'mli narsaga 1000 so'm qo'ysa shunaqa hisoblansa-da endi. Bu azizlar sal nima deydi? Inson hayotda dunyoga bir marta kelgandan keyin bo'lib ham alhamdulillah musulmon biz, shu bir marta keladigan dunyoyimizda
qanaqadir odamlarga bir foydamiz tegadigan, bizdan odamlar dili yayrab, dili xursand bo'lib bizi haqqimizga duo qiladigan yaxshi inson bo'lib Allohning huzuriga yorug' yuz bilan bora olmasak, Xudo saqlasin, oxiratimiz ajoyib bo'ladi-da. Shuning uchun ajoyib bo'lish shuki, qiyomatda Allohning oldiga borganda bu ishlarimizga xijolat bo'lib qolamiz. Shuning uchun ayniqsa tijoratchilar o'sha tijoratimizda faqat o'zimizni cho'ntagimizni, o'zimizni manfaatimizni o'ylamasdan xalqimizga zarar beradigan narsalarni olib kelib sotmaslik, imkon darajada olib kelayotgan narsalarimizni narxini xalqimiz uchun qulayroq qilib o'sha narsalarni sotishlik. Chunki payg'ambarimiz alayhi assalom aytganlarida, hadislarda Umar radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. O'sha yashab turgan joyiga olib kelib narsalarni olib kelib yashab turgan vatandoshlariga ta'minlovchilar ular rizqlangan bandalar dedilar. Ya'ni Alloh taolo tomonidan rizqi keng qilib ishiga barakot beriladigan odamlar dedilar. Endi xalqiga kerak narsalarni olib qo'yib, bosib qo'yib, ularga tarqatmasdan, bermasdan, sotmasdan xalq yana ham bunga muhtoj bo'lsa, lekin qimmat qilib sotaman deydiganlar, ular mal'unlar dedilar. Ya'ni Allohni g'azabiga uchraydiganlar dedilar. Xudo saqlasin. Shuning uchun har bir ishimizda bu to'g'rimi, noto'g'rimi, yaxshimi, yomonmi, vijdonga, g'ururga, insofga, iymonga, bir odamgarchilikka to'g'ri keladimi bu ish deb turib, keyin o'sha ishimizni qilsak, keyin o'sha gapimizni gapirsak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana men qaytarib aytaman, endi hali bir xalqimizda bir gap bor-u, oyda 15i yorug', 15i qorong'i, bu degani bu majoziy bir hayotimiz uchun misol qilib aytilgan gapda, bu degani inson hayotida har xil holatlarga uchrashi mumkin. Bir kasal bo'ladi, bir sog' bo'ladi, bir puli bo'ladi, bir puli bo'lmaydi, bir xafa bo'ladi, bir xursand bo'ladi. Nima demoqchiman? Ha shu bir vatan, shu yerda yashab turgan xalq, biz insonlar shu joyda turib-turib bir-birimiz bilan shunday birdan bo'lib, shunaqangi bir qanaqadir umuman xalqimizga bir Alloh taoloning sinovi bilan bir sinovlar kelsa, mana koronavirus sinovi kelib turibdi. Yaqinda shu bir uydan chiqalmaydigan darajada bo'ldik hammamizda sirmas. O'sha paytda ham foydalanganlar bo'ldi. Ya'ni o'sha oziq-ovqatdan har xil narsalarni sotib, uni narxini sun'iy ravishda qimmatlashtirib. Endi mana kechagi holat. Endi ertotingning yana Allohning bizga qana sinovi bor, bilmaymiz biz buni. Endi shunaqangi sinovlar kelgan paytda bir-birimizni go'shimizni yeb, talashib, baqir-chaqir qilib, faqat o'zimizni o'ylab, siz avvalaman desiz, mana siz oilam bor, o'zim bor, xotin bola-chaqam bor. Ha sizda bo'lsa, menda ham bor, boshqasida ham bor. O'zbekistonimizda u salkam 9 millionga qarab ketyapti oilani soni. Odam soni 35 million ortdi-da endi oshdi. Demoqchimanki, o'sha shuncha aholi nimagadir bir muhtoj bo'lsa, yo nimadir musibat kelsa, hamma o'zini o'ylab narsalarni olaversa yoki nimadir ish qilaveradigan bo'lsa, bilasizmi, unda oramizda juda kelishmovchiliklar bo'ladi. Mana kecha bitta benzinga borgan bola aytyapti, bir joyda qanaqadir quyib beradigan bir imkoniyat bor ekan, o'sha joyga borsam deydi, odamlar uje bir-biri bilan sammanga boryapti. Ey, buna bo'lmasligimiz kerak. Xudo saqlasin, agar o'zimizni o'ylab ish qiladigan bo'lsak, bu yaxshi emas bu narsa bu. Shuning uchun har ishimizda qo'ni-qo'shnilarni, xalqimizni, odamlarni, insonlarni, umuman tirik jonzotlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam irhamu man fil ardi qilib ommatan qilib aytganlar. Ya'ni yerdagilarga rahm qilinglar, yarhamukum man fis sama. Shunda buyuk Alloh bo'lgan Alloh sizlarga rahm qiladi deganlar. Shu joyda irhamu man fil ardi dedilar. Yerdagilarga rahm qilinglar dedilar-da. Ya'ni biz rahimdil bo'lsak, mehribon bo'lsak, saxiy bo'lsak, kichik ko'ngil bo'lsak, bag'rimiz keng bo'lsa, kamtar bo'lsak, shirin so'z bo'lsak, mana mashi xislatlar insonga xos xislatlar-da. Shu xislat egasi bo'ladigan bo'lsak, inshaalloh shunda chin ummat bo'lamiz, shunda inshaalloh chin Allohning bandasi bo'lamiz, xudo xolasa.